Har qanday millatning bosib o'tgan tarixiy yo'li, o'tmishi, istiqboli uning tili bilan bevosita bog'liq bo'ladi. Til yashar ekan millat qiyofasini, o'zligini hech qachon yo'qotmaydi, aksincha sayqallab boraveradi. Shu boisdan ham ona tilimizni asrab, avaylash, qolaversa uning sofligini saqlash kelajak avlodga ayniqsa bezavol yetkazish har birimizning muqaddas vazifamizga aylanmog'i darkor bo'ladi. O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining 30 yilligi munosabati bilan joylarda o'tkazilayotgan tadbirlarda bu jihat yana bir bor e'tirof etilmoqda. Muxbirimiz Sirdaryo viloyatidan xabar qiladi. Til millat ko'zgusi nomi bilan tashkil etilgan adabiy tadbir Halima Xudoyberdiyeva nomidagi ijod maktabi o'quvchilariga o'ziga xos taassurotlarni ulashdi. Suhbatda o'zbek tilining tarixi, buguni va kelajagi haqida so'z bordi. Ta'kidlandiki, xalqimiz singari juda ko'p tarixiy jarayonlarni kechib o'tgan o'zbek tilining barhayotligi milliy qadriyatlarimizga munosabatimizni ko'rsatadi. Tilimizning ertangi istiqboli esa yosh avlodning qarash va intilishlari bilan bog'liqligi ayni haqiqat deyildi muloqotda. Buyuk so'z usta Alisher Navoiy qalamiga mansub Hamsa asari 52 ming misrani o'zida jamlab, turkiy tilning nihoyatda boyligini ko'rsatdi. O'z yurtida taxtalisa ham savat aylagan ichimdagi asirimsan, yoki pirimsan, podshohimsan, vazirimsan, ona tilimsan. Men mana shu maktabda o'qiyotganimdan buyon ko'p kitob o'qishim kerakligini anglab yetdim va mana shu o'zbek tilimizni boyishiga yanada hissa qo'shishim kerakligini o'zim xohlayapman. Kelajakda tilshunoslik bilan shug'ullanmoqchiman. Mana shu chet maktabda o'qishimdan maqsad ham shu. O'quvchilar tomonidan taqdim etilgan she'riy chiqishlar tilni, millatni, vatanni tarannum etdi. O'zbek tili milliy qarash va intilishlarimizning bir ifodasi sifatida qadr-qimmatga ega bo'lib qoladi. Zero bu xalqimizning xohish irodasini ko'rsatadi.